Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Let's go. Bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Rus tili darsidan yordam ber. Yeah, qalpoq qilib tashiyman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm way. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo, kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Shu kasr sonlarni kim o'ylab topgan ekan, ha? Buncha qiyin bo'lmasa bular? Sonlar, qavslar, harflarmi? Boshlarim og'rib ketdi. Ashu. Sog' bo'l. Ha, nima bo'ldi? Nega o'ylanib o'tiribsan? Kayfiyating yo'q? So'rama. Kecha matematika darsida kasr sonlar haqida o'tganmiz. Biram qiyin mavzu ekan, ey. Kim o'ylab topgan buni? Lekin kim o'ylab topgan bo'lsa ham shu odamga 5 ketdim. Sonlarning ichida harflarga balo bormi? Axir matematika va ona tili fanlarini birgalikda o'tish mumkinmi? Voy, sen zumrasha tushmaguray. Juda anoyi chiqib qolding-ku. Kasr sonlardagi harflar bu senga hech qanaqa ona tili emas. Sen hozir o'ylashing mumkin, kasr sonlarining nima keragi bor? Qayerda ishlatiladi o'zi deb. Lekin biz bugungi kunda har qadamda kasr sonlarga duch kelamiz. Mana masalan, bo'ldi. Biz bu haqida sen bilan o'rganganmiz. Yana takrorlashning keragi yo'q. Hozir kallamga hech narsa kirmayapti. 2 soatdan beri dars tayyorlab o'tiribman. Unday bo'lsa, sal miyanga dam ber. O'zingni zo'riqtirib bunday dars tayyorlash ham organizmingga zarar yetkazishi mumkin. Agar bilsang, maktabdagi tanaffuslar ham bekorga emas. O'quvchilar biroz chalg'ib, miyaga dam berishlari uchun qilinadi. Tashqariga chiqib biroz aylanib kel. Ha, to'g'ri. Shunday qilishim kerak. Yo'l chetidagi tepalikda momoqaymoqlar shunaqa chiroyli bo'lib ochilibdiki. Kecha maktabdan qaytayotib ko'rgandim. Shu yerga borsammikin? O'rtog'im Farhodni ham chaqirib olardim. Bobur, uydamisan? Bobur! Kelaveringlar, shu yerdaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar bolalar. Bobur, biz Malika bilan tepalikka momoqaymoq tergani chiqmoqchi edik. Yursang ham biz bilan. Buni qaranglar. Bobur ham hozirgina shu haqida gapirib turgan edi. Ha, to'g'ri. Bir miyaga dam beraylik. Ketdik bo'lmasa. Baxtiyor, sen ham biz bilan borasanmi? Bilmasam. Qanday bo'lar ekan? Buni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Ha, og'ayni, sen ham biz bilan chiqasan. Mazza qilib momoqaymoqlar teramiz. Ha, mayli. Chiqqanim bo'lsin. Bahonada aylanib havo almashtirib kelaman. Anchadan beri shu xonadan chiqqanim yo'q. Yura qaranglar. Meni sabrim yetmayapti momoqaymoqlarni terishga. Shu to'rttalamiz ham chiqamiz xolosmi? Men birorta dugonamni chaqirishim mumkin. Masalan, Mehribonni. Qani ketdik. Ha, tabiatning go'zalligini qara. Mehribon, qara o'zi momoqaymoq tergani kelgandik. Momoqaymoq qolib, boshqa gullarni terib yuribmiz. Ha, bu gullar ham juda chiroyli ekan. Mehribon, Malika, shu gullardan gulchambar to'qimaysizlarmi? Sizlar har xil gullar teribsizlar. Gulchambar ham juda chiroyli chiqadi. To'g'ri, shunday qilamiz.
Men gulchambarda o'qishni bilaman. Men ham bilaman, katta opam o'rgatganlar. Qani, boshladik. Kimning gulchambari chiroyli chiqar ekan? Mana, ikkinchisi ham bitta. Buni qara, qizlarga o'xshab qolibsan. Ehe, chaqqon sizlar-ku. Shuni rostdan ham sizlar yasadinglarmi? Yoki Baxtiyor yordam berdimi? Albatta, o'zimiz yasadik. Nima, ishonmayapsanmi? Yo'g'e, ishonishga ishondim-ku. Lekin sizlarning bunday hunarlaringiz borligini bilmas edim, xolos. Xohlaysanmi? Senga ham o'rgatishim mumkin. Mayli. Yaxshi bo'lardi. Iya, ana bo'lmasa, sharmanda. Ha, nima? Hozirgina ustimdan kulib turganding. Endi o'zing qizlarga o'xshab gulchambar yasamoqchisan. O'g'il bolalarga yarashadigan narsani o'rgansang bo'lmaydimi? Qanaqa? Masalan, qizlar gulchambar to'qsa, sen savat to'qishni o'rganishing mumkin. Men savat to'qishni bilmayman-da. Iya, sen g'alati bola ekansan-ku. Shuning uchun o'rganishing mumkin deyapman-da. Axir bilgan narsasini o'rganilmaydi-ku. Savat qanday to'qiladi? Ha, unday bo'lsa eshitinglar. Bolalar, menga diqqat qilinglar. Savat turli xil tolali yoki egiluvchan materiallardan foydalaniladi. Bunga misol qilib majnuntol, qarag'ay, somon, eman, qamish, havvonlar yungi va iplarni aytish mumkin. Savat to'qish insoniyat tarixidagi eng qadimgi hunarmandchilik turlaridan biridir. Savat to'qishda ishlatiladigan materiallar uzoq yillar davomida saqlanib qola olmaydi. Shuning uchun savat to'qish tarixi haqida taxmin qilish mumkin xolos. Hunarmandchilikning necha yoshda ekanligini esa aytish qiyin. Savat to'qishda ishlatiladigan ideal material bu majnuntol novdalari hisoblanadi. Savat to'qishda majnuntol novdalaridan erta bahor yoki kech kuzda foydalanish kerak. Bu vaqtda novdalarning po'stlog'i oson olib tashlanadi. Boshqa fasllarda ham majnuntol novdalaridan foydalanish mumkin, lekin ularni nashlash, ya'ni ivitish yoki bog'lash kerak. Novdalarni ivitish uchun bir dasta qilib bog'lanadi. Hovuz yoki ariqqa yoki bo'lmasa kattaroq idishga novdalar solinib, ustiga og'irroq narsa bostirib qo'yiladi va 1-2 hafta qoldiriladi. Novdalar ustiga temir buyum bostirmagan ma'qul. Chunki temir suvda zanglaydi va zang novdalar rangiga ta'sir qilishi mumkin. Sen savat to'qishni bilasanmi? Albatta bilaman. Xohlasang senga ham o'rgatishim mumkin. Ha, o'rgat. Biz boya Farhod bilan bitta majnun ko'rgandik. Shuni novdalardan olib kelishimiz mumkin. Juda soz. Qani olib kelinglar bo'lmasa. Mana, o'zi ham novdamisan, novda. Birinchi bo'lib novdalarni po'stlog'ini shilib chiqishimiz kerak. Qani qizlar, sizlar ham yordamlashinglar. Endi 3-tadan novdani olib, ularni 8 burchakli yulduz shaklida qo'yib chiqing. Xuddi o'rgimchak uyasiga o'xshab. So'ngra bittadan novda olib, 8 burchakli asosda to'qib chiqish kerak. Sizlar savatni to'qib bo'lguningizcha, biz savatni bezatish uchun kuf terib kelamiz. Ehe, chaqqon sizlar-ku. Bir pasta bitirib qo'yibsizlar, a? Endi bularni bezash kerak. Savatchalar yanada ham chiroyli bo'lib ketdi. Ha, bunda barchalaringizning hissalaringiz bor. Agar sen o'rgatmaganingda, biz buni uddalay olmasdik. Ha, to'g'ri. Seni bilmaydigan narsang yo'q, a? Axir sizlarga aytganman-ku, meni professordan kam joyim yo'q deb. Endi yana bitta ish qoldi. Qanaqa ish? Shu savatlarga to'ldirib gullardan teringlar-da, onalaringizga olib boring. Sizlarning shu arzimas sovg'alaringiz uchun ham onalaringizni boshi ko'kka yetadi. Bolalar, sizlar ham onalaringizni xursand qiling.